Voy, qatta bu? Kimga telefon qilyaptilar bular? Nima, mani yonimdan ketib boshqa qiz yoniga bormoqchimilar? Nima yonmayapti? Hozir man sizga ko'rsataman-u. Hozir. Dolan bir ses, bir bakış bazen. E? Go'zal? Voy, Qiling, qiling telefon. Hozir baribir bu uyda emas deb qilasiz telefon. Uyda bo'laman dedi. Go'zal! Baribir sotasiz. Hozir kim bilan gaplashayotganingiz telefonda? Go'zal! Uyda hech kim yo'q. Uyda bo'laman dedi. Nimaga aldadi mani? Jinni. Uyda hech kim yo'q ekan. Bekor kelinman. Sani qanaqa chiqarishni bilaman. O'zing xohlamagan holda chiqasan hozir. Alo. O jonim. Hozir kelyapman. Yo, sandan boshqasini sevmayman-u. Nima deganing bu? O'rtog'im yonida edim. Problemasi chiqib qopti. Sandan boshqasini Jonim? sevmay. Voy voy. Qanaqa jonim, a? Ushadimmi? Nima qilyapsan bu yerda? Kim u megajin? Ushadimmi? Ey, Olib keling telefoningizni. Hazillashdim. Hech kim yo'q, voy. Men bilaman hazilingizni. O'zi oxirgi payt faqat telefondan boshingizni ko'tara olmay qoldingiz. Bering bu yoqqa telefonni. Voy, Kim ekan? Kim ekan? Bu nima qilganingiz? Hech kimga qilmagansiz-ku. Bilaman. Nimaga unaqa aldadingiz? Qayerdan bildingiz bunaqa ayyorlik qilsangiz chiqib kelishimni? Ey, menga qara. Ayollarni rashk degan narsa go'rda yotgan bo'lsa ham uyg'otadi. Men rashk qilmadim. Yo'q, ey.